غافلون Al-Buxoriydan ketishdan oldin tilovat Qur'onlarini ketilyapti. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Amin. Amin. Tilovat Qur'on shunday Rahmon kalomini o'qiyuvchi, samiy bo'lib eshituvchi bizlardan dargoh ilohiyga qabul va maqbul aylab, avvalo savob va samarotlaridan Habibing rahmatan lil alamin payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam ruhoniyatiga, ravzai shariflarga xushbo'y muattar qilib yetkiz. Iymon bilan o'tgan barcha oilalariga, ahllariga, avlodlariga. Amin. Mana shu manzilu makonlarda yotgan barcha olim, ulamo, avliyo zotlar va ba'dahu shularning qatorida bu Sevaraxon shinimiz onaxoni hoji ona ruhlari inshaalloh. Amin. Savoblardan bahramand, yotgan joylardan obod, sahobatini oson, jannat ahllaridan qilgin. O'zini ham Alloh baytingga otlanyapti ekan. Baytingga borib, baytingni tavof aylab, ibodatlar qilib, payg'ambar alayhisalom ravzai shariflarda salomlashish, barcha rukunlarni to'liq ado qilib kelib, o'zingni izmingda yuradigan, ibodatingda yuradigan solih solihalar qatorida farzand nabiralarga bergin. Farzandini ham ilmli, bilimli, salohiyatli kelajakda hofizi Qur'on zabardast olim, muattar qorilar qatorida xonadonga, ota-onalariga yaxshi amallarni qilib yurib, avli omad beradigan farzandlardan. Amin. Alloh kelgusi yillarga Alloh nasib aylasa, yana kelib tinch salomat kunlarda ko'rishlikni nasib aylagin. O'zing sari otlanyapmiz, safarlarimizni Alloh bexatar, beshikast ko'zlagan manzilimizga o'zing yetkazgin. Bismillahi tavakkaltu alalloh la havla va la quwwata illa billah. Allohu akbar. Rahmat qorilar, rahmat. Siz ham ziyoratlaringizga Siz ham yaxshi borib keling. Yo'llaringiz bexatar bo'lsin. Yana Xudo xolasa yaxshi kunlarda ko'rishaylik, yana kelin.